Yekrodom joychilarning diqqatini, obunachilar, yana Urganch shahri Zapchast bozorida 15 30 450 metr kvadrat hovli joy sotuvchida 100% pishgan keroz plita bilan bosilgan. Joyimiz yana afzallikki, ichini qanotdan tashqi muhit ham 2 karra ulingan ekan. Qo'shimcha пожарный ход i, пожарный ход ham 30 3 30 hamda 4 4 5 yana qo'shimcha bor. Xullas, 600 metr kvadratdan ziyod dokumentlar, lekin 450 metr kvadrat. Oldi hozirgi kunda 18,5 metr kvadrat ekan. Xullas, menimda internet tarmog'i, gazi, свет i, suvlari bor. Xullas, obunachilarimiz, agar kim qiziqsa, kelaveringlar, ko'ringlar. Xullas, joyimiz asfalt ko'cha, bu tomoni Zapchast bozor ko'cha, bu Gulla yo'lni ko'chasi ekan, obunachilarimiz yana. Xohlasangiz kelasizlar, ko'rasizlar, bemalol savdo qilaverasizlar. Esa aloqa uchun nomersi 88 530 0 bilan bog'lansa, narxi 130 ming dollar, obunachilar. Sog' bo'linglar.